Demek arkadaşlar azotli organik birikmeler mavzusu DTM 2020 toplamının oxirgi mavzusu hisoblanadi. Laboratuvar ishlaridan tashqari hisobga olinmaganda bu rasmiy savollar. Buni og'zaki tahlil qildik. Va azotli organik birikmalar mavzusining birinchi savoli bunday bo'libdi. Molekulyar massasi 140 000 gram taqsim molga teng bo'lgan polietilenning polimerlanish darajasini toping debdi. Bilasiz, organik kimyoda polimerlanish reaksiyasi alkenlardan boshlanadi. Modda polimerlanish reaksiyasi uchrashuv uchun va polimer hosil qilish uchun pi bog'ga ega bo'lish kerak. Chunki pi bog'ning ochilish hisobiga uglerod zanjirida zanjir bosh va oxirida ochiq qo'llar paydo bo'ladi va o'sha ochiq qo'llar o'ziga o'xshagan boshqa molekulardan hosil bo'lgan zanjirlarni ulang-ulang uzun zanjirli polimer hosil qiladi. Polimerlarni deylik aniq formulasi bo'lmaydi va takror keluvchi qism yozilib, transformlanib N-ga qo'yiladi. Eng alkenlar ichidan eng yengil massali monomeri bo'lgan polimer polietilen hisoblanadi va etilen uning monomeri hisoblanadi. Plus polimerlar nomi oldiga, polimerlar nomini yasash uchun monomer nomi oldiga poli qo'shimchasi qo'shib yotiladi. Etilen monomer, polimer, polietilen bo'ladi. Va etilendagi bitta pi bog' uziladi, mana uzilgan joyini ko'rsatyapmiz. CH2CH formulaga javob beradi. Uzilgan pi bog' ikkala uglerodda ham bittadan monomerlik paydo bo'lishiga sabab bo'ladi va bu molekulalar o'ziga o'xshagan keyingi zanjir bilan etilen molekulalar bilan ketaveradi. Va N bo'ldi, polimerlanish darajasi hisoblanadi N. Va mana shu polimerlanish darajasi so'ragan o'zi, buni topish uchun bizga polimerlik massasi kerak bo'ladi. Va monomerimizni har bitta har bir mol, ya'ni 6.0 ga 20 ta Avogadro sonachalik zarracha saqlagan qismi 28 gram taqsim mol keladi. Ya'ni 1 mol 28 gramda bitta etilenni deylik molekulasi deb bo'lmaydi. 1 mol 28 gram keladi. 1 mol, ya'ni Avogadro sonachalik zarracha saqlagani 1 mol keladi va u 28 gram hisoblanadi. Lekin polimerimiz 140 ming ekan. Bitta monomer 28 gram, polimer esa 28 N gramga barobar. Nima uchun? Chunki har bitta qismchasi 28 bo'lsa, bo'lsa-da mana shu deylik qismchadan N ta bor. N xohlagan son bo'lsin, 1000 dir, 2000 dir masalan. Va demak, bitta qismchasi 28 bo'lsa, u 28 N ga bo'l 28 ko'paygan, endi matematikada bilasiz, 28 N nima bo'lsa, 28 ko'paygan N degan ko'paytirish bor. Va 28 nimiz barobar polimer umumiy massasiga nimiz nima bo'ladi? Demak, n ni topish uchun bilasiz matematikada 28 bilan n orasini ko'paytirish bo'lsa agar n joyida turadigan bo'lsa 28 narigi tarafga o'tadi va bilasiz matematikada biror bir ifoda barobardan tarafini o'zgartirsa teskari amalga o'tadi. Ximiya matematikada ko'paytirishga teskari amal bo'lsa bo'lish hisoblanadi. Shuning uchun 14 ming 28 ga bo'lish kerak. Kim bir adashib matematika zo'r bo'lmasa 28 ni 14 ming 140 mingga bo'lish mumkin. Yo'q, bu yerda 28 pastki mahrazga tushadi va shunda n 5000 ekanligi ko'rinadi. Birinchi savolning javobi C javob bo'ldi. Ikkinchisi, har bir tipidan bittadan ishlab boramiz. 4-chi savolda polimer nomi o'zgarganda har bir xil tipdan ko'rib boramiz. 4-chisi sharti bunday bo'lyapti. Molekulyar massasi 17700 gram taqsim mol bo'lgan xloropren kauchugining polimerlanish darajasini toping. Xloropren bu 2 xlor butadien 1:3. Uning tarixiy nomi xloropren. Va mana shu yerda metil kelsa bu izopren bo'ladi. Va bilasiz, alkadenlarda shunaqa xususiyat bor. Ayniqsa butadienning skeletidan hosil bo'lgan alkadenlarda birinchi bilan ikkinchi uglerod o'rtasida ko'ryapsiz, 3-chi 4-chi uglerod o'rtasida qo'sh bog' bor va bilasiz, 1-4-1-2 mexanizmida ham gaplashganmiz bu narsani. Ikkala pi bog' ochilganda nima bo'ladi qarang? Bu pi bog' ochilsa agar birinchi ikkinchi uglerodlarni bittadan qo'li ochiq qoladi. Bu pi bog'ning ochilishidan 3-chi 4-chidan qo'li ochiq qoladi va bu degan so'z uzun zanjir 4 ta uglerodidan qo'li ochiq degani. 2-chi va 3-chi uglerodlar ochiq qo'llarini birlashtirishadi o'zaro bog' hosil qilib va 2-chi 3-chi o'rtasida yangi pi bog' paydo bo'ladi. Va ikkita bog'ning yo'q, ikkita pi bog'ning yo'qolishi va yangi pi bog'ning paydo bo'lishi va 1-chi bilan 4-chi o'rtalar qo'li ochiqligicha qoladi. Va polimer bo'lish uchun albatta zanjir boshi oxirida ochiq qo'llar bo'lishi kerak. Mana shu ochiq qo'llari polimer hosilligi sababchi bo'ladi va uglerod skeletida yoki modda polimerlanishga uchraganda mana shunaqa alkenlar polimerlanganda ularning uglerod skeleti yoki vodorod sonida o'zgarish bo'lmaydi yoki xlor atomida ham o'zgarish bo'lmaydi. Skelet o'shanday faqat deylik pi bog'da kamayish sodir bo'ladi. Va shunda xloropreninning 1 moli 88,5 gram, n moli 88,5 n gram bo'ladi. 88,5 n barobar 17700 kelyapti. N ni topish kerak bo'lsa, yuqorida aytgan ishimiz 17700 taqsim 88,5 n barobarga bo'ladi va n barobar 200 bo'lar ekan. Demak, 4-chi savolning javobi demak, bunday javob bo'ladi. Çok çok tatlı oldu.